Umar aka, bugun rejalaringiz qanaqa? Nima ham bo'lardi? Doimgi deyishga. Keyin mashinani ustiga ko'rsatishim kerak. Sizga bir narsa aytmoqchi edim. Xo'p, gapir. Xullas, men roziman. Tushunmadim. Nimaga? Boshqa qizga uylanishingizga. Bu nima deganing? Sizga qanaqa qilib aytishni ko'p o'yladim. Turmush qurganimizga mana bugun 10 yil bo'ldi. Biz farzandli bo'la olmaymiz. Bilasiz-ku o'zingiz. O'zingizni qiynamang, iltimos. Men chin dildan aytayapman. Hech qachon xafa bo'lmayman. Boshqa bunaqa gaplarni gapirma. Agar ketishingni xohlaganimda seni fikringga qarab o'tirmasdim. Lekin sizni ham orzu havaslaringiz bor. Xonamizni hamma yog'ida bolalarni rasmi bor. Ularga termulib turganingiz bilan qalbingiz qanchalik azob chekishini bilaman. Men orzu havasim sensan. Sevish bu borcha qabul qilish. Butun borligim bilan sevishdir. Ojizlik ham, xato qilish ham hammasi shuning ichida. Bunga sen aybdor emassan. Boshqa bunaqa gaplarni gapirma. Xo'p. Lekin Umar aka. Bo'ldi, qil iltimos. Bo'pti, men ishga ketishim kerak. Sen nonushtani tayyorla, xo'p? Xo'p, bo'ladi. O'rta. Senga anchadan beri aytaman deyman-u. Hech ayta olmay yuribman. Nima gap, gapir. Ulfatlar orasida hammamizning 3-4tadan farzandimiz bor. Xo'p. Bitta sen farzandsizsan. Yana gapimni noto'g'ri tushunmagin. Qo'y, shu ayoling bilan ajrash. Axir seni ham o'zingga yarasha orzu-havasing bor. Ertaga shuncha mol dunyoyinga bir merosxo'r kerak. Ajrashish uchun oila qurganim yo'q. Bu gapingni bir marta gapirding, boshqa gapirma. Tushundingmi? Do'stim, men seni o'ylab gapiryapman. Ey, qo'y sen-chi. Mana yaqinda do'stimiz Sanjar o'g'liga beshik to'y berdi. Bording, ko'rding o'zing ham. Qanaqa dabdabali chiroyli o'tdi. Sen ham o'sha kunlarni ko'rishing kerak-da axir. Bo'ladi. Xudo xohlasa bo'ladi. Men ayolimni yaxshi ko'raman. Sevgi o'z yo'liga o'rtoq. Lekin orada farzand bo'lmasa, u sevging hech narsa qilib bera olmaydi. Shunaqa deb o'ylaysan-da. Lekin bu hayotda ba'zi bir narsalarni o'zing hal qila olmaysan. Muqaddas tuyg'ular bor. Oila, muhabbat, munosabatlar. U narsalarni bu har qanaqa katta sinov bo'lsa ham buzib tashlab bo'lmaydi. Buni sizlar tushunmaysizlar. Shuning uchun kelmading? Men senga yaxshi bo'lsin deb gapiryapman. Noto'g'ri tushunmagin do'stim. Kerak emas dedim. Endi sen qoluvding. Aql o'rgatmagan. Bo'ldi. Endi shu gapni ochmagin. Boshqa mavzu yo'qmi gaplashishga? Xo'p, xo'p, qizishma. Ishlarni hal qilaylik. Endi shu mahalladagilarni gapini ko'tarib olib kelavermagin. Boshqalarning aqli yo'q bo'lsa, endi seni ham aqling yo'q bo'ladimi?
Shunchaki seni o'ylab aytdim, o'rta. Kerak emas meni o'ylashing. Oyi, yaxshi keldingizmi? Sovuqda sizni ham ovora qilib qo'ydim-a? Nimaga ona qizim? Nimaga ovora qilar ekansan? O'zingni ko'rinishing juda ham boshqacha. Yaxshimisan shiqilib? Shukullarda yo'q. Hech ham yaxshi emasman, oyi. Nima bo'ldi? Juda ham qiynalib ketdim. Nima? Mazang yo'qmi? Yo'q, oyi. Kasalmasman. Shunchaki xafaman. Nima bo'ldi yana? Xo'jayining bilan tortishib qoldingmi? Umar akamni ham qiynab yubordim. Farzandli bo'lolmayotganimiz uchun meni deb har kuni o'rtoqlarini oldida izza bo'layotganini aytdilar. Oyi, axir men aybdor emasman-ku. Bilaman, qizim. Ko'nikishing kerak. Uni ham tushun. Ha, uni ham farzandli bo'lgisi keladi o'rtoqlarining yonida. Erkak kishida g'urur degan narsalar bor. Oyi, men boshqasiga uylaning dedim. Farzand ko'rishni xohlasangiz, qarshi emasman dedim. Nima, esingni yeganmisan, qizim? Keyin bundan ham battar qiynalasan. Oson deb o'ylama. Oyi, Umar akamni bunchalik qiynalib turishlariga chidab tura olmayman. Hali, Xudo xohlasa, o'zingizlar farzandli bo'lasizlar. Faqat sabr qilish kerak. Oyi, 10 yildan beri o'zimni shunday ovutyapman. Sabrim tugadi, chida olmayman. Qizim, bu shunaqa hayot. Juda ham achchiq hayot. Muhimi, Umarbek seni yaxshi ko'radi-ku, to'g'rimi? Ba'zida muammolarni hammasini hal qilishga sevgini o'zi kamlik qilarkan. Qizim, unaqa gaplarni gapirma. Orzu qilgandek farzandli bo'lasizlar hali. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qizim, oyi, sizni ham yuragingizga ezvordimi? Ichimda dardim ko'p. Kimga aytishni bilmayman. Uzr. O'z dardimga sizni ham sherik qilyapman. Yo'q. Unaqa dema, qizim. Ha, menga aytmasang, kimga aytasan dardlaringni? Qo'shniga aytsang qo'shadi, ovulga aytsang oshadi degan. Siqilma, xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, oyi. Kech bo'lmasa, yonimda dalda bo'lib turadigan siz borsiz. Boringizga shukr, oyi. Menga qara. Beshta uyga nimaga bormading? Oyimlar kelib qolgandilar. Shular bilan ovora bo'lib bora olmay qoldim. Ko'rmayam, kuymayam degansan-da? Ammana, o'rnimga siz bordingiz-u? Men qara. Sen o'rning boshqa, men o'rnim boshqa, tushundingmi? Qarindoshlarining gapini eshitib qoldim. Xotini ataylab kelmagan. Bolasi yo'q, tug'maydigan. Kelinlar o'zi shunaqa asabiy, ichi qora bo'lib, ataylab shunaqa qiladi deyishdi. Bormasa kelsam bir og'iz aytsam bo'lardi-yu. Shunaqa gaplarni eshitishim shartmi? Ma
Mayli, uzr mendan o'tibdi. Nima sendan o'tadi? Nima uzr? Shuni bir og'zim menga aytib qo'ysang bo'lardi-yu, men ham bormasdim. Menga ham oson tutmagan. Mana bu yoqda qarindosh urug'larning gapini eshitaverib, shundan mana shu yerimga kelib ketdi, bilasanmi? Kerakmidi shu? Telefon bor qo'lingda. Bo'ldi, boraman deb turding. Menga qara. Men boru. Sen bilan hazillashayotganim yo'q, tushundingmi? Men bilan o'yin o'ynamagin. Seni yaxshi niyatda aytishgan. Hech qanaqa ishing yo'q edi. O'tgan safar ham qarindoshlarimnikiga borganingda chaqaloqni qo'lingga bersa olmayapsan qo'lingga. Nima ko'ra olmayapsanmi? O'lib ket boru. Mana shu turishing bo'lsa boru, ikki dunyoda ham farzandli bo'la olmaysan. Meni jonimga tegib ketdi boru, mana shunaqa yurishing seni. Umar aka. Bo'ldi, o'chir ovozingni. O'chir ovozingni, tushundingmi? O'chir ovozingni. O'lib ketganing yaxshi edi. Otang qilmayapman-ku. Men ham xohlayman farzandli bo'lishni. Xohlaysan, xohlaganda mana bunaqa yurmasding. Sen ataylab qilasan. Hamma bilib bo'lgan. Hamma bilib bo'lgan, tushundingmi? Bo'g'ilib ketdi boru odam hamma narsadan. Odamni jonidan to'ydirib yubording sen. Umar aka. Iltimos sizdan. Meni to'g'ri tushuning. Qiynamang meni. Men ham hamma qatori farzandli bo'lishni xohlayman-ku. Hech kimga yomonlikni ravo ko'rmayman. Shuncha yildan beri, shuncha yil yashab, meni qanaqa ekanligimni bilmaganmisiz? Men seni juda ham yaxshi bilaman. Lekin bu darajaga borasan deb o'ylamagandim. Meni ham o'zingga qo'shib jinni qilmagin, tushundingmi? Zeba, mehmonlarga ovqat olib kelmaysanmi? Yo'q, o'rtoq, qo'yver, shart emas. Bilasan, o'g'illi bo'ldim. Shunga bir men o'zim mehmon qilmoqchiman. Yaxshi-ku. Joy gaplashib qo'yganman. Bo'ldi, boramiz bo'lmasam. Ovqatlanib ketsanglar ham bo'lardi. Ovqat shart emas, o'rtoq. Men dacha gaplashib qo'yibdi-ku, o'shanga borib, yeb ichib, mazza qilib o'ynab kulib qaytamiz. Mayli, nima desanglar shu. Ketdik bo'lmasam. O'rtoq, sizlarda yangilik bormi? Bo'p qolar. Nasib. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, Umar aka, tinchlikmi? Nima ahvol bu? Kayfingiz bormi? Ha, bor. Nima edi?
Ha, ichdim. Nima qilishim kerak? Bugun bitta o'rtog'imni o'g'lini to'yidan kelyapman. Biz to'yimizdan keyin bir yildan keyin uylangandi. Bir yildan keyin. Mana bugun 4-chi farzandiga o'g'il to'yi qildi. Sunnat to'yi qilib berdi. Hammani yig'ib. Shunaqangi zo'r o'tdiki to'y. Hammani havas keldi. Mana shu do'stimdan nima kamim bor meni? Uyim, joyim, mashinam, dacham. Hamma narsam bo'lsa, ayt. Nima kam joyim bor? Seni juda ham yaxshi ko'raman. Meni hurmatimni joyiga qo'yasan. Sendan bir noliydigan joyim yo'q. Shu bitta aybing bor seni. Shu bitta dona farzand tug'ib bersang bo'ladi-yu. Nimaga mana shu qo'lingdan kelmaydi seni? Men ham xohlayman, mana shu uyga kelganimda bolalarim yugurib kelib dada deyishsa. Ertalab ishga ketayotganimda dada uni olib keling, dada buni olib keling deb yugurib chiqsa. Lekin kelarmikin shunaqa kunlar? Mana shu uyda ham chaqaloq ovozi eshitilarmikin? Aytgin. Menimcha, umuman eshitilmasa kerak. Hech qachon. Menga hech qanaqa boylik, hech nima kerak emas. Menga faqat shu bitta farzand kerak. Bitta, tushundingmi? Lekin shuni sen epla olmayapsan. Shuni yapsanmi? Shuni epla olmayapsan. Meni qo'limdan nima ham keladi, Umar aka? Buni hammasi Allohdan. Farzand bilan boylikni erta kechi yo'q. Bu gapnichi? Har kuni eshitaman. Bilmadim. Biz farzandli bo'lolmasak kerak. Xohlasang, uydan ketishing ham mumkin. Men o'zimni hayotim bilan, sen o'zingni hayoting bilan. Tushundingmi? Meni boshqa gapiradigan gapim yo'q. Meni qo'limdan nima ham kelardi? Ey Xudoyim. Hech bo'lmasa bittagina farzand bergan Xudoyim. Yotganim bittagina farzand-ku. Allohim, bittagina farzand. Nahotki shuni ham bermasang. Sen gapirayotgan gaplaringni isbotlab bera olasanmi? Men ko'zim bilan ko'rmaganimda senga gapirmasdim. O'tgan hafta komandirovkaga ketding. Men o'zim begona mashinadan ayoling tushib kelayotganini ko'rdim. Taksidir. U bu qarindoshlaridir. Nima, yurib bo'lmaydimi boshqa mashinada? O'rta. Ko'zingni kattaroq och. Bir ikkita bolalardan eshitganimda ishonmagan edim. Lekin o'z ko'zim bilan ko'rganim uchun senga aytayapman. Hali ham kech emas. Ajrash shu xotining bilan. O'ylab-o'ylab shuni topdingmi?
Hali yosh bo'lsang, xohlagan qizingga bemalol uylansang bo'ladi. Shundan boshqa gaping yo'qmi seni, ay? Gaplashishga boshqa narsa qurib qoldimi? Nimaga tushunmaysan? Nimani tushunishim kerak? Umar, men seni ko'chada boshing egilib qolishini xohlamayman. Bolaligimizdan beri yaqin do'stmiz. Bilasan, do'st achitib, dushman kuydirib gapiradi. Men senga haqiqatni aytayapman. Do'stlarimiz ham sen yo'g'ingda o'zi yo'qni ko'zi yo'q qilib kulgani kulgan ustingdan. Qo'y bu yurishingni. Yig'ishtir, uylan boshqasiga. Nima sen o'ylab topganing shu bo'ldi menda? Men ajrashmoqchi emasman. Qo'y. O'sha gaplarni shu yoqqa ko'tarib kelmagin. Kishini qilgin. Qancha bu yoqda muammolari bor. Qana qilib uni ketkizib yuboraman. Yaxshi ko'rsam. Bu mendida uyam. Iloji yo'q buni. Bola asrab olarmiz. Nimadir yo'li bor-ku. Shu faqat ajrashmasdir yo'li. Farzandli bo'lishni. 10 yil birga yashadik. Kerak bo'lsa yana bir umr kutishga ham sabrim yetadi meni. Kalta o'ylayapsan, Umar. Ey. Menga qara. Boshqa gaping bo'lmasa, agar bor ishingni qilgin. Boshqa bunaqa gap bilan kelmagin. Bu ish bo'yicha men oldimga. Meni hayotimni sizlar muhokama qilmanglar. O'zim bilaman qanaqa yashayman, kim bilan nima qilaman. Bor ishlarni qilgin. Ana u yerda 100 ta ishlar bor hali qilinmagan. Gapirayotgan gapingni qara. Biz sen bilan shunchaki biznes hamkorimiz. Lekin sen meni eng yaqin do'stimsan. Yaxshi bo'pti, nima qilay hozir? Seni gapingni xotinimga yetkazib borishim kerakmi? Do'stim ekan deb. Bo'ldi, hozir gaplashmaylik shuni. O'zim biror yo'lini topaman. Unda o'zing bilasan. Xo'p. Hozir. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Keling. Meni tanigandirsiz, a? Ha, ha, tanidim. Umar akam uyda yo'q edi-la. Bilaman. Lekin noto'g'ri tushunmang. Bir masala bo'yicha kelgandim. Nima masala ekan? Endi singlim, siz meni faqat to'g'ri tushuning. Balkim gapimdan xafa bo'larsiz. Lekin bu gapni aytmasam bo'lmaydi. Nima gap ekan? Umarni hamma narsasi bor. Pul, mashina, uy joy, hammasi yetarli. Lekin bitta farzandi yo'q. Umarni ham yosh o'tib qolyapti. Umar tengilar 3-4 ta farzandli bo'lishdi. Umarda hali farzand yo'q. Agar Umarni yaxshi ko'rsangiz, hurmat qilsangiz, siz o'z yo'lingiz bilan. Umar o'z yo'li bilan keta qolsin. Hadeb uni qiynavermang. Uni boshida akasi yo'q. Ham akasiman. Ham hamkasbiman. Shunga sizga kelib aytayapman. Umar akamni bu gaplardan xabari bormi? Ha, Umarga aytganman. Balkim Umar sizga aytolmayotgandir. Shunaqa deng. Men Umar akamga bu haqida aytgandim. Lekin o'zlari yo'q deb turib olgandilar. Oxiri majbur bo'lib tiladi. Lekin bu gaplarni Umar akamni o'zlaridan eshitganimda ham mayliydi. Mayli. Sizdan eshitdim-ku. Shunisiga ham rahmat. Faqat meni to'g'ri tushuning, singlim. Endi Umarga ham oson emas. Mendan xafa bo'lmang. Men ham bora qolay. Xo'p, mayli. Rahmat sizga. Mayli.
Shuni o'zimga aytsalar bo'ladi-ku. Nega? Nega aynan o'rtoqlarini vakil qilib jo'natadilar? Shuncha payt indamasdan ichlariga yutgandan ko'ra meni yuzimga aytsalar bo'ladi-ku. Mayli, hayotlaridan ketishim kerak. Ketaman. Men balki ketganim yaxshidir. Sinovlaring bor. Qaysi aybim uchun meni sinayapsan, Xudoyim? Hech bo'lmasa bittagina farzand bersang bo'ladi-ku, Xudoyim. Xudoyim. Jon Xudoyim. Maraka, meni sabrimni sinamang. Nima bo'ldi tahlil javoblar? O'zim birga boraman desam, o'zingiz yo'q. O'zim boraman deb borib keldingiz. Ayta qolsangiz-chi? Nega jimsiz? Umar aka, nima bo'ldi? Ha deb sabrimni sinayvermang. Nima bo'ldi? Demak, yana yaxshi xabar emas ekanda. Bilardim shunaqa bo'lishini. Zebo. Yaqinda Siona men ota bo'laman. Rostdanmi? Aldamayapsizmi? Xudo, o'zingga shukr. Oqlarimiz, duolarimiz Xudoga yetib boribdi. Mana, ko'rdingmi? Rahmat sizga. Sabr qilsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin bu yo'l o'nqir cho'nqirlardan iborat. Xursandmisan? Bu nima deganingiz? Xursand bo'lmay bo'ladimi? Axir, bu kunlarni 10 yil kutdim-ku. Rahmat sizga. Bo'lmasa, bu yangilikni oyinga yetkaz. Qizim, mana yaqinda ona bo'lasan. Men senga nima degandim? Tabriklayman, qizim. Rahmat, oyijon. Sizni duolaringiz sabab mana yaqinda ona bo'laman. Voy. Umar aka, mamrosa xursand. Xursand bo'lsinlar, ey ilohim. Ha,
Aytgancha qizim, mana endi 10 yilda farzand bo'ldi. O'zingni juda ham ehtiyot qilgin. Har xil narsalarga urinaverma. Og'ir narsa ko'tarmagin. Xo'pmi ona qizim? Xo'p, oyjon. Oyjon, shundoq ham Umar akam qo'limni sovuq suvga urdirmaydilar. O'zim o'rgilay. Hamma narsani o'zlari ishdan kelib qiladilar. Idish tovoqlargacha o'zlari yuvadilar. Bilasizmi? Kecha yaqinda uyga xizmatkor olib kelib beraymi dedilar. Rosa qiynalib qolyapsan deb, meni rosa avaylayaptilar. O'zim o'rgilay, juda ham xursandman. Lekin har kuni bola buyumlari ko'tarib keladilar. Mana kuni kecha o'g'il bolalarni kiyim-kechaklarini olib keptilar. Undan avval qizlarnikini olib kelgandilar. Qizim, hali tug'ilmagan bolaga unchalik qilish yaxshi emas bu. Iye, oyi, nimasi yaxshi emas? Ha, Umar akam niyat qilib olib kelyaptilar-ku. Ona qizim, hali o'g'il qizligini bilmasanglar. Ana shuning uchun ham bir gal o'g'il bolani kiyimini, bir gal qiz bolani kiyimini olib kelyaptilar. Lekin qizim xafa bo'lmagin u mendan. Ha, tug'ilmagan bolaga kiyim-kechak olib kelish bu yaxshi emas. Bizlarning paytimizda homilador bo'lgan ayolni berkitishardi. 7 oylik, 8 oylik bo'lgan paytda ana undan keyin aytishardi. Sizlar hali 1,5 oy bo'lgan chaqaloq uchun kiyim-kechak olib kelish yaxshi emasdi. Oyi, qo'ying shunaqa gaplarni. Kuyovingizni bilasiz-ku, orzu havasli. Meni merosxo'rim tug'iladi deb hamma narsa olib kelyaptilar. Ha, mayli, yaxshilikka bo'lsin. Assalomu alaykum. Iye, oyim kelib qoptilar. Ha, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Yaxshi keldingizmi, Umar aka? Rahmat. Rahmat. Oy, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Voy, juda ham xursand bo'lib ketdim. Kelurdim yangilikni eshitib. Yaxshi, yaxshi. Ha, bu aytib qo'ymayapsan-da oyim kelishlarini. Men ham to'satdan kirib kelaverdim uylarga. Ha, yaxshi. Zebo. Labbay. Mana bu o'g'il bolalarning kiyimi, mana. Voy. Juda ham zo'ri. Shuni qizlarning kiyimiga qo'shib qo'yarsan. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Bolam. Hamma narsa olib kelayotgan ekansiz. Baraka toping. Sog' bo'ling. Yaxshilikka yaxshi kuya, lekin hali tug'ilmagan chaqaloqqa kiyim-kechak olish yaxshi emas-da, o'g'lim. Bizning paytimizda chaqaloq tug'ilgandan keyin narsalar olinardi. Sizlar hali tan kiyim-kechak olishingizlarni biroz yomon deb o'ylayapman-da. Oyi. Meni ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Endi oyi ko'ryapsiz, mashinam, uyim-joyim, hamma narsam bor. Shu faqat meni farzanddan siqqanida. Mana berdi Xudoyim. Endi onajon, tug'ilguncha o'g'il bolami, qiz bolami, hammasini kiyimini olib qo'yaveray. Do'stlarimga va'da bergandim. Agar ayolim homilador bo'lsa, 9 oy 9 kun hammanga ziyofat qilib beraman deb va'da bergandim. Mana ziyofatlar ham boshlanib ketdi. Bolam, xafa bo'lmang. Lekin halitdan kiyim-kechaklarni olib, bunaqa xatolik qilib o'tirmang, ertaga ko'z tegib qolmasin deb qo'rqaman-da. Oyi, pulni men o'zim topyapman. Kerak bo'lsa, mana shu qizingiz ustidan tilla sochaman. Keyin oyi, qizingizga aytib qo'ying, sal o'zini asrasin. Nuqul shu ishlar bilan band bo'lib, kunni o'tkazadi. Endi o'ziga aytsam quloq solmayapti. Kerak bo'lsa 2-3 ta xizmatkor ham olib kelib qo'yaman. Yo'q deb turib oldi. To'g'ri-da, Umar aka. Xizmatkori nima keragi bor? A bitta shu uyni ishlarini eplolmasam.
Mayli qizim. O'zingni ehtiyot qil. To'g'ri aytibdilar kuyovim. Bolalarim, men ham bora qolay. Ancha o'tirib qoldim. Ozgina o'tirsangiz ham bo'lardi. O'zim qo'lim bilan oshiq beraman deyodim. Xudo xohlasa, kelasi safar. Eson-omon farzandinglarni qo'lingizga ovolinglar. Xursandchilik qochmaydi. Iloha amin. Ilohim eson-omon qutulgin. Hamisha hammaning oldida yuzingiz yorug' bo'lsin ilohim. Mayli. Uzat qo'yarsan-a? Xo'p. Hayronman. Buni onasining gapini qaranglar. Mana bunaqa yirim sirimlarga umuman ishonmayman. Lekin men niyat qilganman. O'g'ilmi qizmi Xudoyim bersa, ziyofatni eng kattasini men qilaman deb. Butun mahallaga osh beraman deb niyat qilganman. Niyatimga erishaman hali. Umar. Qo'y mana shu ziyofatlaringni. Tug'ilmagan bolaga rosa ko'paytirib yubording lekin. Men niyat qilganman. Agar xotinim homilador bo'lsa, 9 oy to'xtatmasdan hammaga dasturxon yozib, hammani mehmon qilaman, hammaga bir yaxshi ziyofat qilib beraman deb. Yetar endi. Shuncha ziyofat qilding-ku. Bolaga qancha bersang ham kelaveradi. Hech yo'dimaydi ular ham. Nima sen yoningdan ketyaptimi? Yo senga og'irlik qilyapti. Seni o'ylayapman-da. Bo'ldi. Kelib mehmon bo'lib ketaversang-chi. Nima kerak? Bunaqa hozir kayfiyatimni buzish. Bugun ham bitta zo'r restoran gaplashib qo'yganman. Yangi ochilgan ekan. Pulini berib qo'yganman. Nima qilay? Bor endi bekor qilib kelmayman-ku. Kerak bo'lsa to'xtat. Sen yoningdan ketayotgani yo'q-u. Nimaga boshimni qotirasan? Sendan ketgani meni yonimdan ketgandek bo'lyapti. Kerakmas unaqa oshiqcha ziyofat. Ey, bunaqa yirim sirmlarni yig'ishtirgin. Bor ishingni qilgin. Kechpayt kelsang gaplashamiz. Hozir ana so'ragan pulingni berib yuboraman. Kechpayt ko'rishamiz, xo'p? Gaplashamiz. Senga bir narsani tushuntirib bo'lmaydi. Umar aka, bugun vaqtli kelasizmi? Biror bir ishing bormi? Yo'q. Qachon qarama kech kelasiz. Siz bilan dildan suhbat qurgim keladi. Keyin o'tgan kuni juda ham qo'rqib ketdim. Nimaga, nimadan qo'rqib ketding? Anavi ulfatingizdagi o'rtog'ingiz ichib mast bo'lib, dumalab tushganini ko'rib, qo'rqib ketdim. Keyin iltimos sizdan, uyda ziyofatingizni qilmang. Ulardan keyin yig'ishtirish menga juda ham qiyin bo'lyapti. Men senga necha marta aytganman? Uydagi ishlarni qilishga u bukunmi olib kelib berardim. O'zing yo'q deb turib olding. Yo'q, hozir ham yo'q deyman. Faqat ziyofatni yig'ishtirsangiz yaxshi bo'lardi. Bo'pti, endi uyda qilmayman. Biror bir restorandami, choyxonadami qilaman. Mayli. Bo'pti, yaxshi o'tir. Xo'p, yaxshi boring. Ah.
tushmagan. Sizmi? Tinchlikmi, Zebo? Oy. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Mazim bo'lmayaptimi? Yo'q. Yomon tush ko'rdim. Nima tush ko'rding? Tinchlikmi? Tushimda dard boshlanibdi. Keyin meni shifoxonaga boribsiz. Shifoxonaga borsam hamma ulfatlari shifoxonada ziyofat qilib o'tirishgan ekan. Keyin doktorlar meni olib kirib ketishdi. Sal turmay meni olib chiqib kelishdi. Keyin siz so'radingiz, o'g'ilmi qizmi deb. Doktorlar bir-biriga qarab kallasini likillatib qo'yishdi. Chunki farzandimiz yo'q ekan. Zebo. Zebo nega bunaqa tush ko'rdi? Bu tushni nima ta'biri bor ekan? Ishqilib. Yaxshilikkami yoki yomonlikkami? Bekordan bekorga bunaqa tush ko'rmagan. Demak, meni bu qilib yurgan ishlar ham, tug'ilmagan bola uchun ziyofat berishlar ham, tug'ilmagan bola uchun har xil kiyim kechaklar olib kelishlar ham, buni xosiyati yomon. Ko'zingni och ey bandam deb Alloh ham belgi beryaptimi deyman? Yo'q. Bu ziyofatlarni vaqtida to'xtatishim kerak. Bo'lmasa ertaga yo bola nobud bo'ladi. Yoki Zeboga bu narsa bo'lib qolishi mumkin. Zebo. Seni ham ko'p xavotirga qo'ydim. Xavotirlanmagin bu yog'iga. Umuman ziyofatlarni, boshqa narsalarni to'xtatamiz. Esaraman, mana shu bolamizni qo'limizga olaylik. Aytganingiz kelsin. Yo'g'i, bir gap bo'lar. Xo'p. Bo'ldi, kirib damin ol. Kir. Xo'p. Shuncha yil kutgan farzandimni bir deganda yo'qotishni xohlamayman. Allohim, shu farzandni menga berdi-yu, evaziga men nima qilyapman? Faqat ziyofat. Ziyofatdan boshim chiqmayapti. Endi umuman ziyofat bo'lmaydi. Ha, bo'lmaydi.